Jazoni ijro etish muassasasidan sud zaliga olib kelingan bu yigit aslida jinoyat ishlari bo'yicha Qarshi tumani sudining 2022 yil 21 iyundagi hukmi bilan 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilingan. Unga nisbatan tovlamachilik, talonchilik, firibgarlik hamda rasmiy hujjatlarni qalbakilashtirish ayblari qo'yilgan bo'lib, yetkazilgan zarar miqdori oz emas, ko'p emas, 195 million 876 ming so'mni tashkil etgan. Dastlabki sud instansiyasida sudlanuvchi ushbu zararni qoplamaganligi sababli unga yuqoridagi jazo qo'llaniladi. Jinoyat tafsilotlariga qisqacha to'xtaladigan bo'lsak, sudlanuvchi 2020 yilning bahorida o'zi davolangan shifoxona shifokori bilan yaqindan tanishib olib, uning ishonchiga kiradi. Dastlab shifokordan 10 million so'm qarz olib qaytarib bermasdan, keyinchalik shifokorning oila a'zolaridan turli bahonalar bilan 2021 yilning yanvar oyiga qadar 143 million 400 ming so'm pul hamda 900 AQSh dollarini firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritadi. Keyinchalik pul olishda tovlamachilik, talonchilikdan ham tap tortmaydi. Sizga farman qalb olib berganman. Apellyatsiya instansiyasi sudida mahkumning yaqinlari tomonidan yetkazilgan zararlar to'liq qoplanganligi yuzasidan sud majlisi bo'lib o'tdi. Unda birinchi instansiya sudi tomonidan chiqarilgan hukmni o'zgartirish masalasi muhokama etildi. Oyna ortidagi mahkum qilmishidan pushaymonligini bildirib, suddan yengillik so'radi. Alohida xonadan qaytgan sudyalar ish bo'yicha yakuniy to'xtamga kelishdi. Unga ko'ra zararlar to'liq qoplanganligi sababli mahkumga tayinlangan qamoq jazosi ozodlikni cheklash jazosiga almashtirildi. Usmonov Ulug'bek Meyloviga sutkaning kech soat 21:00 dan ertalab soat 6:00 ga qadar yashash joyidan chiqishi cheklangan holda 4 yil ozodlik cheklash jazosi tayinlansin. Qashqadaryo viloyati sudi jinoyat ishlari bo'yicha sud lohayati apellyatsiya instansiyasining arzimiga asosan sudlanuvchi Usmonovga nisbatan sud hukmi qonunga muvofiqlashtirilgan holda o'zgartirilib, ish bo'yicha moddiy zararlar qoplanganligi sababli unga ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlandi. Qilmishi tufayli akasidan tiz cho'kib kechirim so'rayotgan uka uchun panjara ortida o'tgan kunlari yaxshigina saboq bo'lgani shubhasiz. Haqiqat yuzaga chiqib, uyimga chiqib ketganman ota-onam yaqinlarim bag'riga. Birinchi o'sha birinchi instansiya sudida qanaqa hukm o'qilgandi sizga? 4 yil ozodlikdan mahrum qilish, manzilli koloniya jazosi o'ta qo'llanilganini. Jamiyatda sodir etilayotgan har qanday qonunga xilof harakatlarga yakuniy bahona albatta sudlar beradi. Shu boisdan sudga kelayotgan har bir fuqaro adolat va xolislikdan umidvor bo'ladi. Qolaversa, keyingi yillarda amalga oshirilgan sud huquq sohasidagi islohotlar jamiyatda inson qadrini yuksaltirishga, adolatni qaror toptirishga xizmat qilmoqda.